Cambridge'dagi ilmiy markazda ikki turdagi bedavo miya kasalligiga qarshi kurash yo'lida bir narsa o'stirmoqdalar. These are human Bular kichik miyachalar. Bu kichik miyachalarda ong yo'q, ular fikrlay olmaydilar. Bu miyalarni o'stirish uchun kasallikka uchragan miya DNKsidan foydalanilmoqda. Shu yo'lda ona qornidayoq rivojlanayotgan jarayon va miyada qanday nosog'lomliklar ro'y berishi mumkinligi o'rganiladi. Bu esa olimlarga alomatlari paydo bo'lishidan ancha avval kasallik qanday boshlanishi haqida tasavvur beradi. Laboratoriyadagi miyalarga har kuni turli oziqa va vitaminlar berib turiladi. Bu narsalar miyaga yaxshi singishi uchun ularni har kuni tilib ham turishadi. Bu safar sun'iy miyalarni har qachongidan ham uzoqroq o'stirishga muvaffaq bo'lishmoqda. Bugun uzoqroq muddat o'stirishga erishdik. Shu yo'lda miya hujayralari ko'proq rivojlanadi va biz kasallik boshlanishi bosqichini uzoqroq o'rganishga erishamiz. Insonning mitti organlari yoki organoidlar dori-darmon ishlab chiqarish va ularning ta'sirini o'rganishda ham foydalaniladi. Bu esa inson yoki hayvonlarda sinov ehtiyojini soqit qilishi mumkin. Ularni o'stirishda alohida shaxs hujayralari ishlatilgani uchun o'sha shaxsga aynan qaysi dori yaxshi ta'sir qilishini ham bilish mumkin. Biz insonlar hammamiz o'zgachamiz. Dori-darmonlarni ham turlicha qabul qilamiz. Masalan, miyasi kasallangan shaxsdan hujayralarni olib, laboratoriyada sun'iy ravishda miya va kasallik turini ham hosil qilib, o'sha organda aynan shu bemor uchun dorilarning qaysi qorishmasi yoki alohida dori yaxshi ishlashini sinab ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu nafaqat dori sinovini xavfsizroq qiladi, balki bir yo'la bir nechta dorini sinab ko'rish imkoni tug'iladi. Ya'ni jarayon anchayin tezlashadi. Hozirda ko'plab boshqa inson organlari, masalan, jigar, oshqozon va yurak ham organoidlar shaklida o'stirilishi mumkin. Bu ixtirolar kasalliklarni yaxshiroq tadqiq qilish va davolashda muhim omilga aylanmoqda.